Bozor do'konda mana mega aksiya ketdi. Kelaverasizlar, xudo xohlasa 26-yanvardan 31-yanvargacha o'ta katta chegirmalarni e'lon qilyapmiz. Ko'rishinglar mumkin. Mana shimlarimiz, yubkalarimiz hammasi 110 ming, 85, 95, 75 sotilgan. Shu garderobdagi barchasi, hammasi tanlab olish 60 ming so'mdan. Kelaverasizlar. Sharqi bozor do'konda 60 ming so'mdan. Bu aksiyamiz 26-yanvardan 31-yanvargacha. Bu yoqda shimlarimiz bor. Mana bu jemperli yubkalarimiz ham, bular 95 ming sotilgan, hammasi 75 ming so'mdan. Kelaverasizlar. Mana bular ham 95 sotilgan, 75 ming so'mdan. Xitoy фабричный, hammasi 75. Shimlarimiz esa 110 ming so'mdan. Велик ham 60 ga dollar ham bor. Kelaverasizlar Sharqi bozor do'konda. Bularimiz 140 ming so'mdan. Kelaverasizlar. Mega aksiyada, yana aksiyada ko'ylak lozimlarimiz ham bor, двойка larimiz. Ko'rishinglar mumkin. Hozir bitta-bitta ko'rsataman обзор qilib. Mana bu bambuk ko'ylak lozimlarimiz 46 dan 54 gacha razmerga tushadiganlar bor. Hammasi bularimiz 75 ming so'mdan, 110 ming so'mdan sotilgan mega aksiyada. 26-yanvardan 31-yanvargacha aksiyamiz davom etadi. Sharqli bozor do'konida. Bular hammasi 110 ming shunaqa sotilgan. 75 ming so'mdan tanlab olaveradi. Tevadagi balshmer ko'ylaklarimiz 110 ming, 130 ming, 140 ming har xil sotilgan. Bularni tevadagilar, hop, to'g'ridagilarimiz 130 sotilgan, hammasi 100 ming so'mdan. 100 ming, mashina 100 ming so'm. Kelaverasizlar Sharq bozor do'konida 100 ming so'mdan. Bularimiz ham 110 ming shunaqa sotilgan, 100 ming, 110 ming sotilgan, 85 mingdan mega aksiya bular. 85 ming so'mdan kelaverasizlar. Hammasi 85. Bu tomonda mana bahor mavsumiga bularimiz ham juda базовый larimiz kelgan, kamzullar bilan keladigan. Bular standart tushaveradi 54 gacha, 56 gacha. Bularning narxi esa 85 ming so'mdan. Sharq bozor do'konida kelaverasiz. Mana bu Xitoy ko'ylagimiz 130 ming so'mdan tashalgan, 60 gacha tushaveradi razmerlar. И mana garderobimiz 100 ming so'm. Tanlab olaverasiz. Fonda natural kamallarimiz. Bitta, ikkita mana bunaqa nimchalari ham bor. Nimchalik ko'ylaklarimiz ham bor. 130 ming shunaqa sotilgan, тигровка li. Hammasi 100 ming so'mdan Sharq bozor do'konida. Oyoq kiyimlarimiz ham aksiya qilib tashlaganmiz. Oyoq kiyimlarimiz ham 60 ming so'm. Har xillari bor. Etiklarimiz, sapuramiz hammasi 100 ming so'mdan. Kelasizlar. Mana kamzullarimiz и paltolarimiz. Kamzullarimiz 85 ming so'm, 60 gacha razmeri bor. Kelaverasizlar. Sumkalarimizga keladigan bo'lsa, 59 mingdan 85 minggacha mega aksiya. Kelaverasizlar. Hop, mana bu tomonda ham sumkalarimiz bor, ko'rishinglar mumkin. Bular hammasi Xitoy фабричный, har xillari bor. Mana shular ham 85 ming so'm. Mana 85 ming so'mdan. Kelaverasizlar Sharqi bozor do'kon. Hamma sumkamiz 85. Atirlarimiz ham bor, juda ham arzon narxda chiqadi. Koftalarimiz 85. Mana alolarimizni original varianti 130 ming so'mdan qo'ydik bugun. Kelaverasizlar Sharqi bozor do'konda. Manzilimizga keladigan bo'lsak, manzilimiz Chorsu Qishko'prik dahasi. Hop, to'g'rida Chorsu mehmonxonasi, E'zoz shifoni shundoq yoparasizlar. Bu tomon 3 yo'nalishi. Kelaverasizlar mana. Kattagina Sharqi bozor do'kon deb yozib qo'yganmiz. Kelaverasizlar. Bu tomon Chorsu mehmonxonasi, bu tomon 3 tomon yo'nalishi Qishko'prik, Qishko'prik E'zoz shifoni shundoq yoparasizlar. Kelaverasizlar Sharqi bozor do'konida 26-yanvardan 31-yanvargacha aksiyamiz davom etadi. Kelaverasizlar.